Do'stlar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Bugun go'shtli suva kamroq o'tinlar chiqib qoldi-yu, ha? Hey, men seni ko'ryapman deyapti-yu. Xullas yonaman akalar. Xudo xolasa shu o'tinimiz. Xo'p, o'zi 1 million so'mlik o'tin. Yozyovonga yaqin ekan. Lekin olib yurgan odamlar uchun 950 ming so'mga berdik. Har 20 kunda oladi-da, o'shaning hisobiga 950 ming so'mga berdi akaga. O'zi kesib oladigan bo'ldi. Oldin biz mana shu bu 2 lab o'tin, hozir bu ko'rayotgan o'tinlar 2 lab bu. Shu o'tinda biz 1 labosini o'rtasidan kesib, hali mana bo'y qilib olib berardik. Mana shu bo'y qilib olib berardik, o'choqqa yoqadi. Endi aka sizga ozonroq tushsin deb, shu butunidan oling aka, ikkalasi bitta qilib oling. Arzon choyda anchagina dedim, shunga bo'pti dedi. Shunga 950 ming so'mga berdi akaxonga. Xudo xolasa, bu ham maza qilib baraka topib yoqsin. Biz ham pulidan baraka topaylik. Mana shunday xizmatlar bo'lsa aytaverasizlar. Andijonni chekkasigacha bo'ladigan bo'lsa, xo'p. Baxt Kalsovoygacha bo'lgan oraliqqa 1 million so'mga olib beramiz shu o'tinimiz. Undan ag'iga bu Qorasuv, Sultonobod, Xonobod, Paxtabod, Madaniyat o'tkazadigan bo'lsa 1 million 200 ming so'mni Andijonda Liboy tochkasiga dastavka qilib beramiz. Do'stlik chegaragacha dastavka qilib beramiz. Farg'onaning Liboy chekkasigacha. Zarur bo'lsa aytaverasizlar, xizmatdamiz akalar. Bu vaqt turlari xalq duosini olgan ham yaxshi. Bundan ishlarimiz yaxshi bo'lib ketadi, xudo xolasa. Mayli, salomat bo'linglar. Mana xudo xolasa o'sha yuklangan o'tin tushdi. O'z manziliga yetib keldi, pulni oldik. Qaytyapmiz endi. Barakali bu. Imkon boricha kesamiz deb polislardi. Imkon boricha taklab tushirib qo'ydik. Endi mashinaga lekin bunaqa yuklanmaydi, bundan ham zo'r yuklanadi mashinaga yuklashdi. Mashina cho'tga yuklanadi endi mayli. Ogohdan olinmaslik kerak, tushirishda endi ko'pchilik yonini ochirib qitirib ketadi, biz endi vaqtdan chekirmaslik, chiroyliroq tushirishga harakat qildik.